Assalomu alaykum. Bugun boshlang'ich sinf o'quvchilarini tabiatga muhabbat ruhida tarbiyalash mavzusini ko'rib chiqamiz. Ushbu mavzuga doir 3 ta reja. Birinchisi, o'quvchilarda ekologik ong va mas'uliyatni tarbiyalash. Ikkinchisi, o'quvchilarni tabiatga muhabbat ruhida tarbiyalashning bosh maqsadi. Uchinchisi, tabiatga muhabbat ruhida tarbiyalash texnologiyasining tadqiqotlar tahlili. Boshlang'ich sinf o'quvchilarini tabiatga muhabbat ruhida tarbiyalash texnologiyasi o'quvchilarda ekologik ong va mas'uliyatni shakllantirishga qaratilgan chora-tadbirlar majmuini o'z ichiga oladi. O'simlik va hayvonot dunyosini bilish, ekskursiyalar va amaliy mashg'ulotlarda qatnashish, shuningdek loyihalarni amalga oshirish orqali o'quvchilar atrof muhitga g'amxo'rlik qilish uchun zarur bo'lgan bilim va ko'nikmalarga ega bo'ladilar. Ular tabiiy resurslarni qadrlashni, ekologik xavfsizlik qoidalariga rioya qilishni va kelajak avlodlar uchun tabiatni asrashda faol ishtirok etishni o'rganadilar. Tabiatga muhabbat ruhida tarbiyalash texnologiyasi boshlang'ich sinf o'quvchilari o'rtasida ekologik madaniyatni shakllantirish va ekologik ongni rivojlantirishda muhim rol o'ynaydi. Boshlang'ich sinf o'quvchilarini tabiatga muhabbat ruhida tarbiyalash texnologiyasining maqsadi ekologik ongni, mas'uliyatni va atrof muhitga faol munosabatni shakllantirishdir. Ushbu texnologiyaning asosiy maqsadlariga quyidagilar kiradi. Birinchisi, o'quvchilarni tabiatga bo'lgan muhabbat va qiziqishni rivojlantirish uchun tabiatda hodisalar, o'simlik va hayvonot dunyosi bilan tanishtirish. Ikkinchisi, o'quvchilarda ekologik muammolar va ularning atrof muhitga ta'siri to'g'risidagi tushunchalarni shakllantirish. Uchinchisi, o'quvchilarni tabiatni muhofaza qilish sharoitida kuzatish, axborotni tahlil qilish va qaror qabul qilish ko'nikmalarini rejalashtirish. To'rtinchisi, atrof muhitni muhofaza qilish bo'yicha amaliy tadbirlarda, masalan, ekologik loyihalarda ishtirok etish yoki tozalash tadbirlarini tashkil etish orqali o'quvchilarning faol ishtirokini rag'batlantirish. Beshinchisi, o'quvchilarning tabiiy resurslarga ijobiy va mas'uliyatli munosabatini shakllantirish va ekologik xavfsizlik ko'nikmalarini egallashga ko'maklashish. Boshlang'ich sinf o'quvchilarini tabiatga muhabbat ruhida tarbiyalash texnologiyasining maqsadi va vazifalari kelajak avlodlar uchun atrof muhitni muhofaza qilishda faol ishtirok eta oladigan ekologik savodli va mas'uliyatli avlodni yaratishga qaratilgan. Boshlang'ich sinf o'quvchilarini tabiatga muhabbat ruhida tarbiyalash texnologiyasi bo'yicha tadqiqotlar tahlili quyidagi xulosalar chiqarishga imkon beradi. Bunday texnologiyadan foydalanish o'quvchilarda ekologik ong va mas'uliyatni shakllantirishda ijobiy natijalarni ko'rsatadi. Ushbu texnologiyalarga muvofiq o'qitilgan o'quvchilar tabiatga katta qiziqish, ekologik muammolarni yaxshiroq tushunish va ularni hal qilishda faol ishtirok etishlarini namoyon etadilar. Ular barqaror rivojlanish va atrof muhitni muhofaza qilish uchun zarur bo'lgan kuzatish, tahlil qilish va qaror qabul qilish ko'nikmalarini rivojlantiradilar. Bundan tashqari, bunday texnologiya o'quvchilarda tabiatga
ijobiy munosabatni shakllantirishga va u bilan hissiy aloqani yaratishga yordam beradi. Bu ekologik savodxonlik va yangi avlodning barqaror rivojlanishiga erishish uchun boshlang'ich sinf o'quvchilarini tabiatga muhabbat ruhida tarbiyalash texnologiyasidan foydalanishning ahamiyati va samaradorligini tasdiqlaydi. Boshlang'ich sinf o'quvchilarini tabiatga muhabbat ruhida tarbiyalash texnologiyasidan foydalanish bo'yicha tadqiqotlar va tajribaga asoslangan xulosalar va takliflar uni yanada rivojlantirish va tarqatish zarurligini ko'rsatadi. O'quvchilarni yoshligidan ekologik tamoyillar va ko'nikmalarni o'rgatishga, shu jumladan tabiatni muhofaza qilish bo'yicha faol amaliy harakatlarga ko'proq e'tibor berish muhimdir. O'quvchilar o'rganishni o'quvchilar bilan qiziqarli va qulay qilish uchun turli usul va vositalarni, shu jumladan ekskursiyalar, tajribalar, o'yinlar va loyiha tadbirlarini qo'llashlari kerak. Ekologik madaniyatni rivojlantirish uchun qulay muhit yaratish maqsadida ota-onalar va jamiyat bilan hamkorlikni mustahkamlash ham muhimdir. Qo'shimcha tadqiqotlar va tajriba almashish ushbu texnologiyani takomillashtirishga va o'quvchilarning tabiatga muhabbatini va faol ekologik pozitsiyasini shakllantirishda samaradorligini oshirishga yordam beradi. E'tiboringiz uchun rahmat.